havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Inson umri poyonli, qo'shiq umri poyonsiz. Qo'shiq qanday yaraladi? Qaysi noat bo'yis qo'shiq el og'ziga tushadi? Nega biz eski ohanglardan ayrilgimiz kelmaydi? Nega ularni doimo ichimizda xirgoy qilamiz? Chodir xayolning tanish qo'shiqlar deb nomlangan sahifasida ana shular haqida gaplashamiz. Tanish qo'shiqlar sahifasining bugungi soniga Qaro ko'zim qo'shig'ini mavzu qildik. Bu ashulani men patefon plastinkasining g'ijirlagan ovozida ham, lentali magnitofonda ham, Vesna deb atalgan kasetali magnitofonda ham eshitganman. Hozir bu ashulani DVD, MP3, iPod kabi olatlarda ham eshitib yuribman. Ammo bu ashulani oz bo'lsa ham tushunishimda doimo yashil baxmal do'ppi kiyib yuradigan baqaloqqina adabiyot muallimimiz Yusuf akaning hissasi ko'p. Kechqurun maktabda qorovullik qilib, kunduzi maktabdagi adabiyotdan dars beradigan Yusuf aka bu g'azalning yuzida terni ko'rib bo'lsam, ey rafiq, mani gulob ila yuv, gulbargidan kafan qilg'il degan misrasi bilan bog'liq rivoyatni oshig'ich hayajon bilan aytib, bizni ichimizda Navoiy ijodiga bo'lgan ishtiyoqni alangalantirar edi. Bizda oldingilar bu qo'shiqni Berta Davidova ijrosida tinglab quloq qondi bo'lishgan. Kunlardan bir kun televizorning oq-qora ekranidan oqsta o'ktam ovozda Qaro ko'zim tarala boshlandi. Atlas ko'ylak, iroqi do'ppi kiygan qizcha yuragim otliqib chiqmasin degan andishadami yo qo'llarini ko'ksiga qo'yib kuylar, oqsta ovoz borgan sari shiddat bilan kuchayib borar edi. Ko'zim qora kebi vatan qilgan yoray. Kulayotgan qiz munojat yo'lchiyeva edi. Qaro ko'zim, kelu mardumlig' yemdi fan qilg'il. Ko'zim qarosida mardum kibi vatan qilg'il. Bu qo'shiqni men Navoiyning tug'ilgan kunida kuylaganman dedi. Ozodlik bilan suhbatda O'zbekiston xalq artisti Munojat Yo'lchiyeva. Alisher Navoiyni tug'ilgan kuni 9-fevralda 1980-yili tug'ilganiga 539 yil munosabati bilan televiziyada Nazm va Navo degan ko'rsatuv bo'lgan. Ana shu ko'rsatuvga ustozim Shavkat Mirzayev o'zining qo'lida o'qiyotgan talabalar tayyorlab shu ko'rsatuvga Navoiyning g'azallaridan ashlalar o'rgatib, o'sha televiziyaga chiqish qilganmizda. Tayyorlab berganlar. Qaro ko'zim kelu mardumlig' endi fan qilg'il bu ushoq. Navoiyning bu g'azalini ashula qilib kuylagan Munojat bir kechada mashhur bo'ldi qo'ydi. Shu o'sha kundan, demak 9-fevralda chiqqan bo'lsak, 80-yil o'sha kundan boshlab biz butun respublika miqyosida viloyatlar qo'shni mamlakatlar Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston bo'ylab tanildik. O'sha kundan qabul qildi sizni, ya'ni tomoshabin birdan qabul qildi va birdan mashhur bo'lganday tasavvur qoldi. Birdan mashhur bo'ldim. Ha, birdan mashhur bo'ldik. Bo'ldim men o'sha kuni. Chunki o'sha kunning o'zida meni ismi, familiyamiz e'lon qilinmagan, shunday ashulalar ijro qilingan, g'azallar o'qilgan edi. O'shaning uchun kim deb hamma bilishga qiziqqanma qilindi. Keyin yana undan keyin yana ko'rsatuvlar bo'lgan. Undan keyin bizning kimligimizni xalq bildi-da.
muxlislarimiz. Ertangi oshga sabzi to'g'rayotgan chollar munojot degani chiqibdi-ya, qora ko'zimni avjiga chiqdi deyishdi. Munojot Yo'lchiyeva qora ko'zimni aytgan paytida oyoqda bo'lgan sho'ro hukumati yosh ijodkorlarni rag'batlantirish haqida qaror chiqardi. O'sha davrda O'zbekistonning rahbari bo'lgan Sharof Rashidov bu qarorga suyanib Munojot Yo'lchiyevani qo'llab-quvvatladi. O'sha biz o'qish jarayonida nima qilgan paytimiz, o'sha paytda maqom ansambllari ma'lum bir qandaydir haligi bir talabga javob beradigan bir nimaga kelib qolgan paytlar bo'lsa kerakmi, qandaydir shu yosh ovozlar chiqdi, mana shu yosh ovozlarni ishga taklif qilinglar deb o'sha paytda bizni yana men bilan birgalikda shu bir 8 ta talabalarni ishga taklif qilishdi maqom ansambliga. Rahbariyat tomonidan o'sha paytda Sharof Rashidov, mana yosh ovozlar bor ekan, shularni albatta ish bilan ta'minlanglar deb rahbariyat tomonidan shunaqa buyruq bo'lgandan keyin bizni maqom ansambliga har imkon daraja qilib berilganda, ya'ni o'qish bilan birgalikda bizga sharoit yaratib berilgan. Biz ham o'qishni ham ishni boshlaganmiz undan keyin. Endi 1980-yilda Murojaatxon nima bor edi? O'sha paytdagi hukumat qaror chiqqan yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash haqida, rassomlarni ham, ashulachilarni ham, qo'shiqchilarni ham, teatrni ham. O'sha paytda ilhom paydo bo'ldi teatri. Lekin hukumatning nazari bir yo'lga, lekin xalq ham qabul qildi-ku shu paytda, yaxshi qabul qildi. Albatta, albatta. O'sha xalq qabul qilgandan keyin, demak, o'sha yana shu yoshlarga e'tibor beringlar, mana shu yoshlarga yordam beringlar degan yana bir e'tibor bo'ldi albatta-da. Ana shu nimadan keyin bizga hali men tayyorlov bo'limida o'qib turgan paytim bo'lishiga qaramasdan bizni katta bir guruhga, ya'ni maqom ansambliga professional san'atkorlar qatorida shu Yunus Razabiy o'zlari shu paytda rahbar bo'lib turgan paytlarida, undan keyin Orpal Maqsimov rahbar bo'lib turgan paytlari biz ulardan oldin, demak, Yunus aka o'zlari nima qilgan bo'lsalar, keyin Orif Almoqsimov rahbar bo'lib turgan paytlarida bizni o'sha yoshlarni ishga jalb qilinganmiz. Ya'ni professional san'atkorlar darajasida bizni o'sha yerda ishga taklif qilinishi biz bu katta bir yutuqda, endi katta bir narsa. Alisher Navoiyning Xazoinul Maoni kitobiga kiritilgan bu g'azal Allohga orifona sevgi haqida. Bir so'z bilan aytganda, diniy, islomiy bir g'azal. Falakning gardishini qarangki, bu g'azalni targ'ib qilish dahriy kommunistlarning chekiga tushdi. G'azal ushoq degan kuyga solinib, oynayi jahonda radioda aylantirildi, plastinka qilib chiqarildi, g'azal haqida kino olindi. Navoiyning bu g'azalini bilgichlar ustiga yuklangan ma'nolar qatlamasi deyishadi. Munojot Yo'lchiyeva bu ashullarni oddiy cho'ponlar, paxtakorlar davrasida kuylar edi. Bu orifona misralarni ular qalb ko'zi bilan tushunishar edi deb eslaydi suhbatdosh. Bilasizmi, endi hamma har xil talqin qiladi. O'sha tinglovchi har bir tinglovchiga har xil ta'sir qiladi. Masalan, o'sha yerda birinchi navbatda o'sha ovoz o'ziga jalb qiladigan bo'lsa, keyin o'sha so'z, keyin musiqa bir mukammal darajada ijro qilinsa, o'sha har bir tinglovchini o'ziga jalb qila oladi. Undan keyin o'sha tinglovchilarimizni muxlislarimiz ichida ham, demak, o'sha g'azaliyotni tushunadigan, o'sha tahlil qilib oladigan muxlislarimiz bor. Lekin o'sha ba'zi birlarimiz, masalan, deylik, o'sha ilohiy bir nima bu, demak, oshiqlar o'shaligi falsafiy chuqur ma'nosini anglay olmasa ham, lekin o'sha bu sevgi, Allohga bo'lgan sevgiligini yoki kimlardir shu insonni insonga bo'lgan sevgisi, muhabbati deb talqin qilishadi. Boshqa turkiy xalqlar, ozarbayjonlar, aytaylik Turkiyadagi turklar qanday qabul qildi buni? Endi ozarbayjonlarda men hali bo'lmaganman, lekin Turkiyada mana 2005-yili Konya shahrida konsertda qatnashib keldim. Aynan shu sufiy festivalda qatnashdim. O'sha yerda ham shu klassik ashulalarimizni, mana shu ashulalarni ijro qildim. Juda ham yaxshi qabul qilishadi. Endi biz o'sha qo'limizdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilamiz o'sha shoq ashulamizni, ya'ni oshiqlar ma'nosini. Ya'ni qora ko'zim kelib mardimlik endi fan qilg'il, qizim qarosida mardim kibi vatan qilg'il. Shu mana shu ikki baytida o'zi bir chuqur katta bir falsafiy ma'no bor. O'sha uchraydigan mardim so'zini o'zi ikki xil ma'noda o'xshatish bo'lyapti. Ya'ni mardum
xalq, insoniylik ma'nosida bo'lsa, ikkinchi bir ma'nosi o'sha ikkinchi baytida keladigan ko'zim qorasida mardimki bi vatan qilg'il degan o'sha insoniylikni ko'zimni qorachig'ida, ya'ni ko'zni qorachig'ini shu mardum deb nima qilinadi. Shu o'rnashkinki shu o'zimni mana shu butun vujudimda mana shu ko'zim qorachig'ida inson, ya'ni o'sha insoniylikni o'zingga vatan qilib olgan mana shu ta'riflanadi. Bizda masalan shu klassikaga milliy an'anaviy ijrochilikka qiziquvchilar juda ham ko'p xalqimiz orasida, ayniqsa yosh orasida. Masalan men o'zim mana shu mana qariyb 30 yilga yaqinlashyapti, xudo xolisa har doim jonli konsertlar beraman, ayniqsa viloyatlarda chekka-chekka bir qishloqlarga borib mana konsertlar yaqinda mana Navro'z oldidan konsertlar Andijon viloyatimizda o'zimiz borib konsertlar berib keldik. Shunaqangi qiziqish mana estrada yo'nalishida ham milliy estrada yo'nalishidan bir ikkita ashulalar nima qilganman, lekin u undan bilasizmi qanchalik shu mukammal mana shu klassik ashulalarni ijro qilsam shuni eshitishadi, baribir shuni talab qilishadi yosh yigitlar, yosh qizlar. Maktabdagi adabiyot o'qituvchimiz bir kuni sinfga dutor olib kirdi. Xazon sipohiga ey bog'bon emas moni, bu bog' tomiga gar ignadan tikan qilg'il. Ey yorey voy voy ey deya tingir tingir qilib kuylar ekan, o'qituvchimiz birdan to'xtab bizni deraza oldiga chorladi. Maktab derazasidan qo'shni cholning shaftolizor bog'i ko'rinib turar edi. Bog' atrofidagi devor ustiga tikan janganlar va qirrali shisha siniqlari tikilgan edi. Qarang dedi o'qituvchimiz, bu bog'ni bog'boni sizga o'xshagan shumtakalar oshib o'tmasin deya devor ustiga tikanlar qo'yibdi. Ammo erta-indin xazon sipohi kelsa, bu ignalar sira to'siq bo'la olmaydi. G'azal marosini tushundingizlarmi dedi o'qituvchimiz. O'qituvchimiz bu gapni aytganda sentyabr oyi edi. Oradan 2 oy o'tib bog'ni zafaron holda ko'rib Navoiy g'azalini yana bir bor tushundim. Vaqt o'tib men bu misralarni ichimda takrorlab yurdim. Bu kadar haqidagi muhim falsafa edi. Mustabidlar o'z saroy devorini qanchalik qalin qilishsa ham, bu devor o'lim elchilari uchun chikora. Yana qo'shiqqa qaytamiz. Bu qo'shiqni Murojat Yo'lchiyevga qadar ko'plar aytdi, ammo aynan Murojat uchun bu qo'shiq tashrif qog'ozi bo'la oldi. Endi bilasizmi, masalan Murojat ashulasini bersapam aytgan bo'lsalar, mana ushoq ashulasini Yunus Razaviy o'zlari nima qilganlar, ular oldin ulardan oldin ham sanatkorlar ijro etishgan, lekin mana bu ushoq ashulasini ayol ovozni hech kim ijro qilmagan edi. Ayol xonandalar hech qaysi shu paytgacha ijro qilmagan mangacha ushoq ashulasini. Faqat erkak hofizlar tomonidan ijro qilingan bo'lgani uchun hamma bu erkaklar ijro qiladigan, erkak ovozlar ijro qiladigan ashullar degan bir shov-shuv bo'lib ketdi. Bu o'zini yangi bir ovozni, yangi bir ijro uslubiga ega bo'lgan bir xonanda o'zini egasini topdi, ashula o'z egasini yana topdi. Ya'ni yangitdan bir dunyoga kelganday bo'ldi degan bir fikrlar bo'lgan. Albatta u Berta Davidova davrida o'zlari mashhur shunaqa mashhurlik nimasi bu davr bo'lib bo'lgan. 1994 yili Berlindagi bir kutubxonada Murojat Yo'lchiyevaning Qora ko'zim ashulasini kuylaganiga guvoh bo'lganman. O'shanda mustahkam qilib qurilgan nemis oynalari ham Murojatning ovozidan zirillab ketgan edi. Ashullar nimasi bilan bizni jalb qiladi? Ovoz zarbidan hosil bo'lgan estetika bizni lol qoldiradigan omilmi? Bu haqiqatan bu ovoz ilohiy berilgan bir har bir insonga bir ne'mat. Alloh tomonidan berilgan bir buyuk bir ne'mat deb bilaman-da. Masalan o'sha to'chi hofizlarga, mulotochi Tashon Hamidovmi, boshqa mana ustoz san'atkorlarimiz Jo'rahon Sultonov, Ma'murdan uzoqlar masalan deymiz, o'sha Yunus Razabiylar, hammalariga bu ovoz shu ilohiy bir berilgan.
Endi keyin bu ijro qilinganda o'shandek bu kuchga ega bo'lgan mana shunday ovoz sohibi bor insonlar ijro paytida o'sha o'zligini unutadi. Shu ijroga berilib ketadi. O'zini shu musiqa sana ashurlar bilan shu ovozini tinglovchiga yetkazib beradi. Xuddi bir mana shunday bir nima bo'ladiki, mana masalan men o'zim ham ijro qilgan paytimda bir ekstaz deymiz, mana ekstazga tushish hollari ham bo'ladi. Qandaydir o'zingiz sezmagan holda shu berilib ketasiz. O'sha butun vujudingiz bilan shu harakatga keladi, shu ovozni. Bu bir dunyo masalan chiqib ketgandek bo'ladi, bir koinotga yuborilgandek, yo'naltirilgandek bo'ladi. Munojat Yo'lchi va Toshkentdagi shifoxonada muolaja olayotib biz bilan suhbatlashmoqda. Tanish qo'shiqlar sahifasidagi an'anaga ko'ra suhbatdoshimizdan Qaro ko'zim ashurlasini ilk misralarini xirgoya qilib bermaysizmi deb iltimos qilgan bo'ldik. Endi bu o'sha pardadan bo'lmay qolishi mumkin. Xo'p, men lekin sal tomog'imda bir men bu davolanish jarayonida ozgina ovozimga ta'sir qilib shamollashma bo'lib turibdi. Harakat qilaman endi. Mayli, xo'p, ozgina bir jumla. Qaro ko'zim kelin mardim Qaro ko'zim kelmadim lig'imdan qalbimlay ko'zim qarosida madum kibi vatan qalbimlay bo'ladimi? Rahmat Murojatxon ovozingizga. Ya'ni turk aytadi ovozingizga sog'lik dedi. Shunaqa bizda yo'q naqa narsa. Lekin shu o'rniga keldi hozir so'z. Murojat Yo'lchi va kuylayotgan bu so'zlarda, bu nolishda umr armonlari, nadomatlari, yig'lash, siqtash, yo'qotishlar, istiroblari jam bo'lganday. Navoiy anjumani shavqfidjon aro tussang, aning boshoqlik o'qin shami anjuman qilg'il. Thank you.
Oh,